Assalomu alaykum hammaga. Mana bugun sizlar bilan anchadan beri gaplashmagan ekanmiz. Anchadan beri 7-8 oydan beri video qo'ymagan ekanman. Xudo xolisa bugungi obzorimizda xo'p, zavodni butun boshidan sizlarga ko'rsatib beraman keyinroq. Xo'p, yana yarim soatdan keyin bu yerda ovoz eshitib bo'lmaydi. Mana bu yoqda eng shikolat joyi. Bu hali skladimiz yopiq. Toshlar o'sha 200 xildan oshiq toshlarimiz bor, xudo xolisa. Endi bu yoq oxirida ko'rsataman mana bu zamoklar ochilsa. Kuni bilan sizlarga o'sha qanaqa stanoklarimiz bor, nima ish qilinadi bu yerda, hammasini sizlarga tushuntirib berishga harakat qilaman. Bizni bir brigadirimiz. Bug'ata, ishlar yaxshimi? Demak, bizda boshqa stanoklarimiz bor. Bir o'sha toshlari to'rtburchak xohlagan razmerlarga kesib beradi. Bug'ata, Elbek aka. Tartimayapti. Yaxshimi? Yo'q, video aka. Yana bitta tartadigan bor, qadam, tartmayapsizlarmi? Bitta shunaqa bitta stanogimiz bor, bular o'sha aytilgan razmerlarga kesib beradi. Hozirda ham razmerlar kesilyapti. Bu kesiladi. Mana bitta travertin bor. Bu seximizda aka tartamiz, tayyormi? Mana bunaqa dasturlarimiz bor. Bular balandini chiqaradi. Bu mana butunlari tayyorlari. Balandini. Bo'yalar bor. Har xil figuralar, bunaqa turadi. Almelar qo'yib beradi. Bay'atskalar, qalaysiz? Mana. Yan tayyor etganani. Shuncha balasinlar tayyorlari. Kimga qancha kerak, hammasidan bor. Bunaqa stanogimiz bor. Bu o'sha aytilgan razmerlarni to'rtburchak qilishdan tashqari 45 gradus и avalniy mo'ykalan joylarni ham kesib beradi. Uni yonida bizga waterjet nimamiz bor. Xo'p, suv, qum aralash toshni katta naporda qanchadir davleniyada mana bunaqa kesib beradi. Xohlagan shakllarda, xohlagan razmerlarda. Mana bunaqa stanoklarimiz bor bizda. Xo'p, mana bunaqa faskalar qilib yaltiratib beradi bolalar. Kimga qanaqa figura kerak bo'ladigan bo'lsa, mana bunaqa narsalar ham qilsa bo'ladi. Bularni stollarni, ostroflarni chetlarini shunaqa qilsa chiroyli chiqadi. Reklama snimat. Toshda mana bunaqa mo'ykalar bor. Bu mo'ykalar qiladigan odamlar mana bu bug'atanlarimiz. Assalomu alaykum. Remo'ynamanmi? Yo'q, endi anaqa kichkina reklama. Yo'qda undan ham katta toshlar o'tiribdi. Bo'ldi. Qo'li-gul ishiga javob beradigan eng manaman degan ustalar shular bo'ladi. Mana bunaqa bu ancha salishisa, bu orqa tarafi, tek tarafi. Qo'rmanglar, charchamayapsizlarmi aka? Video qilib beribman aka. Charchamayapsizlarmi? Assalomu alaykum. Sizlar yaxshimi? Ha, ana sizlar zveza qilaman aka. Klientlar chaqiraman. Ha, xudo xolisa. Mana bitta qiladigan ishlardan nimalari bor, xudo xolisa. Kimga qanaqa xizmat kerak bo'lsa, hammasidan qilib beramiz. Mana tomirlariga ulanib ketgan qaranglar. Juda ham ajoyib chiqqan. Mana biz darvozamiz ochildi, xudo xolisa eng katta yangiliklarimiz mana 200 xildan ham ko'p. Toshlarimizni xillari hammasi shu yerda bor. Bular katta ustalarimizdan Bovraga assalomu alaykum, charchamayapsizlarmi? Bu arsen bo'ladi. Kimga qanaqa tosh kerak? Katta, kichkina, qora, oq hammasidan o'zimizning skladimizda bor. Yana 5-6 xil mana bunaqa fasadga ishlatilgan granitlarimiz. Bu yerda katta formatdagi brazilskiy granitlarimiz ekan. Kimga qaysi biridan kerak? Mana travertinlarimiz turibdi 3 santimetrlik. Travertinmi bu o'zi? Bu mramor ekan. Kimga qanaqadan nima kerak? Hammasidan bor. Sotishga bir kun yetmaydi. Ha, bu kolegamiz bo'ladi. Kolega, assalomu alaykum. Charchamadingmi? Ishlar yaxshimi? Oxiri yo'q bularni.
qator ketgan. Har bitta piramidada har xil toshlar ekan. Kimga qanaqa xizmat kerak bo'lsa, kelaverasizlar. Bu vatanlar. Aka, zvezda bo'lib ketasiz.